Tezkor xabar. Afg'oniston vitse-prezidenti Amrulla Saleh o'zini mamlakat rahbari deb e'lon qildi va aholini Talibonga qarshi chiqishga undamoqda. Afg'oniston Islom Respublikasi konstitutsiyasining aniq qoidasiga ko'ra, prezident yo'qligida, qochib ketganida yoki vafot etganida birinchi o'rinbosar prezident vazifasini bajaruvchi etib tayinlanadi. Men mamlakat ichidaman va qonuniy ravishda bu lavozimni boshqaraman. Men bu pozitsiyani mustahkamlash uchun mamlakatning barcha rahbarlari bilan maslahatlashayapman. Voqealar rivoji yanada shiddatli tus olmoqda. Bizdan uzoqlashmang, barcha yangiliklarni birinchi bo'lib bizning kanalimizda kuzatib boring. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya tugmasini bosib qo'yishni unutmang.